Карантин ва чеклеулар тугашы белән ким коронавирустан бехатар булады? Ковидны юктырыш хафы бою кембагал үчүн бирдей теңме? Оксфорд университетидаги иктисадчыларга көрә, маош ва адамлар белән алоқа ортасында баглыклык бар. Яни, сизнинг маошингиз канча көп болса, сиз адамлар белән якындан көрешиш ва алоқада болышингиз шунчалар аз болады. Kattaroq maosh sohibi bo'lsangiz, uydan ishlash imkoniyatingiz ko'proq bo'lar ekan. Tabiiyki, turfa davlatlarda turlicha holat. Masalan, Mozambikda faqat 5% aholi uydan ishlashi mumkin. Buyuk Britaniya va Shvetsiyada esa ishga yaroqli aholining 40% uydan ishlay oladi. Kamroq oylik oladiganlarning aksariyati jamoat naqliyotidan foydalanishga mahkum. Shaxsiy avtosi bo'lganlar yoki taksiga qurbi yetganlar juda oz odamlar bilan ko'rishishadi. Xavf ham kamroq, ammo haydovchilar uchun xavf saqlanib qoladi. Buyuk Britaniya hukumati ma'lumotlariga ko'ra, taksi haydovchilari orasida o'lim holatlari boshqa kasbdagilarga qaraganda juda yuqori. Siz qancha kambag'al bo'lsangiz, shunchalar odamlar bilan ko'proq aloqada bo'lishingizga to'g'ri keladi. Bir necha avlod vakillari bir uyda yashasa ham, kattaroq avlodning virus yuqtirib olish ehtimoli ko'proq. Bizni virusdan himoyalaydigan jihozlar ham arzon emas. Niqoblar, qo'lqop va qo'l yuvadigan va artadigan vositalar. Astma, qand va yurak kasallari bo'lgan odamlar uchun COVID o'ta xatarlidir. Bu kasalliklarning asosida esa qashshoqlik yotadi. Hindiston, Braziliya va Meksika kabi rivojlanayotgan davlatlarda COVID yoshroq odamlarni ham qurbon qilayotgani aytiladi. Sog'liqni saqlash tizimi abgor mamlakatlarda esa badavlat insonlar xorijga chiqib davolanishlari mumkin. Ammo COVIDga qarshi vaksina hamma narsani o'zgartirishi mumkin. Lekin vaksina birinchi bo'lib kimga nasib qiladi? COVID-19 ga qarshi vaksinalarning yarmidan ko'proq ustida ish Amerikada kechmoqda. Biz mashhur odamlar koronavirus uchun test qilinganini ko'rdik. Aksariyat odamlarda bu imkoniyat hozir ham yo'q. Vaksina tayyor bo'lgach ham ana shunday tengsiz bir holat saqlanib qolarmikan?